Beshinchi, Islom shariati inson naslini muhofaza qilish maqsadida ota-onalarga va jamiyatga yosh avlod uchun javobgarlikni yukladi. Islomda inson nasli oliy maqomda bardavom bo'lishi uchun farzandlarning huquqlari rioya qilingan va bu boradagi mas'uliyat ularning ota-onalari yoki yaqin qarindoshlari, qolaversa ular yashayotgan jamiyat a'zolariga yuklatilgandir. Bu haqlarni ado etish vojib bo'lib, unga amal qilish majburiydir. Farzandlarning huquqlari borasida ulamolar quyidagilarni zikr qiladilar. Birinchi, nasab. Nikohning asl maqsadlaridan biri ham nasl-nasabni saqlashdir. Busiz oila ham, jamiyat ham bo'lmaydi. Farzandning ota-onasi nikohdan o'tib, halol pok yashagandagina nasabi aniq va pok bo'ladi. Ikkinchi, bo'lajak farzandga munosib ota va ona tanlash. Islom farzand haqida u hali dunyoga kelmasidan ancha oldin, oila qurishga tayyorgarlik ko'rilayotgan paytdan boshlab qayg'ura boshlaydi. Va fit talxisi an Aisha radhiyallohu anha marfu'an: "Takhayyaru linutafikum wankihul akiffa'a wankihu ilayhim." Va nasabahu ila Ibn Majah va Daraqutni. Talxisda Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadi: "Nutfangiz uchun munosib juftni halol ixtiyor qilinglar. Munosiblarga nikohlaning va shundaylarga nikohlab bering." Ibn Majah va Daraqutniga nisbat berilgan. Oila qurilar ekan, bo'lajak ota-onaning dindorligi, odob axloqi, insoniyligiga alohida e'tibor beriladi. Chunki ulardagi yaxshi hislat va fazilatlar ham, yomon odat va ko'nikmalar ham bolaga ko'chishi isbot talab qilmaydigan haqiqatdir. Uchinchi, emizish. Tug'ilgan farzand avvalo emizishga muhtoj bo'ladi. Bu ish onaning vazifasidir. Shar'iy uzr sababli ona emiza olmasa, emizuvchi topish va uni rozi qilish otaning ishi hisoblanadi. Alloh taolo Baqara surasida marhamat qiladi. Val validatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rada'ah. Onalar farzandlarini to'liq 2 yil emizurlar. Bu emizishni batamom qilmoqchi bo'lgan kishi uchundir, degan. To'rtinchi, bolaning ota-onadagi haqlaridan biri unga munosib ism tanlashdir. Husayn ibn Hasan Marvazi Kitobul Birri va Silada Abul Mu'tamirdan keltirgan rivoyatda yozadi. Umar ibn Abdul Azizning huzurida masalalarni eslashdi. Shunda bir kishi menga yetib kelgan xabarga qaraganda, tug'ilgan bola unga ism qo'yilmay turib o'lgan bo'lsa, qiyomat kuni otasiga meni ismsiz tark qilding-ku deydi, dedi. Shuning uchun ham har bir musulmon ota-ona bu muhim ishga alohida e'tibor ila yondashmog'i lozimdir. Farzand katta bo'lib, oq-qorani taniganda o'z ismidan uyaladigan bo'lmasin, balki ismi unga ziynat bo'lib tursin. Beshinchi, aqiqa ham bolaning ota-onadagi haqlaridandir. An Salman ibn Amir ad-Dabbi radhiyallohu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مع الغلام عقيقة فأهريق عنه دما وأميت عنه الأذى. رواه الخمسة إلا مسلما. Salman ibn Amir Dabbi radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam g'ulom aqiqasi bilandir. Bas uning uchun qon oqizing va undagi nopoklikni ketkazing dedilar. Beshovlaridan faqat Muslim rivoyat qilmagan. 6. Yangi tug'ilgan bolaning qulog'iga azon va takbir aytish. An Abi Rafi' radhiyallohu anhu qol: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أذن بالصلاة في أذن الحسن بن علي حين ولدته فاطمة رضي الله عنها. رواه أبو داود والترمذي. أبو رافع رضي الله عنه دان رواية قلنادة. فاطمة رضي الله عنها حسن بن علي تقندا
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning qulog'iga namozning azonini aytayotganlarini ko'rdim. Abu Dovud va Termiziy rivoyat qilgan. Yangi tug'ilgan bolaning qulog'iga kirgan birinchi tovush Alloh taoloning zikri bo'lishi qanday ham yaxshi. Albatta bu ulug' fazilatning o'ziga yarasha barakasi bo'ladi. 7. Yangi tug'ilgan bolaning tanglayini ko'tarish. An Abi Musa radhiyallohu anhu qol: "Ulida li gulamun fa ataytu bihi an-nabiy sallallohu alayhi va sallam fasammahu Ibrohima fahannakahu bitamratin wa da'a lahu bil baraka wa dafa'ahu ilayya. Qala wa kana akbara awladi." Ravohu ash-Shaykhani. Abu Musa radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir o'g'il ko'rdim. Uni Nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga olib bordim. U zot uni Ibrohim deb nomladilar. Xurmo ila tanglayini ko'tardilar va unga baraka tilab duo qilib menga tutdilar. U bolalarimning kattasi edi. 8. Homiylik. Bola 7 yoshga kirgunicha ovqatlanish, kiyinish, yuvinish va boshqa holatlarda doimo kattalarning yordamiga muhtoj bo'ladi. Bu ishlarni uning ota-onasi, ular bo'lmasa yaqin qarindoshlari amalga oshirishlari vojibdir. 9. Valiylik. 7 yoshdan balog'at yoshiga yetguncha bo'lgan bolalar valiyga, o'zidan katta rahbarga muhtojdirlar. Agar ota-onasi bo'lmasa, bu ham uning yaqin qarindoshlariga yuklatiladi. 10. Nafaqa. Bolalarning nafaqasi, ularni oziq-ovqat, kiyim-kechak, turar joy bilan ta'minlash otaning burchidir. Bu narsalarda ham halollik, poklik muhim sanaladi. Alloh taolo Baqara surasida marhamat qiladi: "Va alal mawludi lahu rizquhunna va kisvatuhunna bil ma'ruf." Ularni ma'ruf ila yedirib kiyintirish otaning zimmasidadir. Bolaning sababidan onaga nafaqa berish vojib bo'lganidan keyin bolaning o'ziga nafaqa berish vojib bo'lishida hech qanday shubha qolmaydi. 11. Bolaga mehribonlik ko'rsatish ota-onaning vazifasidir. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol: "Qabbala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam al-Hasan ibn Ali wa 'indahu al-Aqra' ibn Habis at-Taymi جالسا قال إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال من لا يرحم لا يرحم رواه البخاري وأبو داود والترمذي. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hasan ibn Alini o'pdilar. Huzurlarida Aqra' ibn Habis Taymi o'tirgan edi. Shunda u: "Mening 10 bolam bor, ulardan birortasini o'pmaganman", dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga nazar soldilar-da, so'ng: "Kim rahm qilmasa, unga rahm qilinmas", dedilar. Buxoriy, Abu Dovud va Termiziy rivoyat qilgan. Qizlarga alohida hurmat va mehr bilan munosabatda bo'lish haqida ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'rsatmalari bor. Chunki qizlar mehrga muhtoj, o'zlari ojiza bo'ladilar. Shu bois ularning tarbiyasida ko'proq e'tibor, mehr va ehtiyotkorlik zarur bo'ladi. 12. Bolalari orasida adolat qilish ham ota-onaning vazifasidir. عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: انطلق بأبي يحملني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، اشهد أني قد نحلت النعمان كذا وكذا من مالي. فقال: أكل بنيك قد نحلت مثل هذا؟ قال: لا. قال: فأشهد على هذا غيري. ثم قال: أيسرك أن يكونوا إليك في البر سواء؟ قال: بلى. قال: فلا إذن. وفي رواية: اتقوا الله واعدلوا في أولادكم. رواه الخمسة. Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi.
otam meni ko'tarib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga olib bordi va ya Allohning rasuli, guvoh bo'ling, men Nu'monga o'z molimdan buni berdim dedi. Hamma o'g'illaringga shunga o'xshash berdingmi? Dedilar u zot. Yo'q, dedi. Bunga mendan boshqani guvoh qil, dedilar va so'ngra seni ularning barchasi senga birdek yaxshilik qilishi xursand qiladimi? Dedilar. Ha, dedi. Unday bo'lsa to'g'ri qilmabsan, dedilar. Boshqa bir rivoyatda Allohga taqvo qilinglar va farzandlaringiz orasida adolatli bo'linglar deyilgan. Beshovlari rivoyat qilganlar. Ushbu hadisga binoan musulmon inson moliyaviy masalalarda o'z farzandlarining barchasini barobar ko'rishi kerak bo'ladi. Agar teng imkoniyatli farzandlarni biriga mol berib, boshqasiga bermasa yoki biriga oz, ikkinchisiga ko'p bersa, adolatsizlik bo'ladi. Bolalar orasida hiqdu hasad, fitna kuchayadi. 13. Balog'atga yetgandan so'ng uylantirib, oilalik qilib qo'yish va boshqalar. 14. Farzandga ta'lim-tarbiya berish. Alloh taolo Tahrim surasida marhamat qiladi. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum naran وقودها الناس والحجارة. Ey iymon keltirganlar, o'zingizni va ahli ayolingizni yoqilg'isi odamlar va toshdan bo'lgan o'tdan saqlang. Ahli ayolini, farzandlarini dindor qilib tarbiyalash oila boshlig'ining Alloh taoloning oldidagi burchi ekaniga yuqoridagi oyat-i karima yorqin dalildir. Ota-onalar mazkur ta'limotlarga amal qilib, jismoniy va ruhiy ma'naviy yetuk farzandlarni tug'ib, tarbiya qilib, tarbiyasini go'zal qilib, o'zlari yashab turgan jamiyatga qo'shishlari inson naslini muhofaza qilish borasidagi ulkan xizmat bo'ladi. Ular ushbu xizmatlari uchun ko'plab ajr, savob